Kim Allohdan qo'rqsa alamini olmaydi. Biroda alamingiz qolib ketib, alamingizni olaman deb yuribsizmi? Allohdan qo'rquv kam yoki yo'q. Hazrat Umarning gapini qarang. Kim Allohdan qo'rqsa, lam yashfi g'ayzahu. G'ayz deb achchig'ini aytadi. Achchig'ini qondirish shuni aytiblar. Yashfi, lam yashfi deb. Ya'ni kishi achchig'ini qondirishi, ya'ni achchig'ini bosishi, birovdan alamini olib, biz tilimizda aytganda alamini olishda u. Kimiki Allohdan qo'rqsa, alamini olmaydi birovdan. O'chini olmaydi. O'ta katta qoida, shuni bilib olinglar. Ichingizda alam qolib ketsa, sabr qiling, Alloh sizni aziz qiladi. Qolib ketaveramanmi demang, qolaveringlar, Alloh sizni aziz qiladi. O'sha haqorat qilgandan Alloh sizni g'olib, albatta g'olib qiladi. Rasululloh qasam ichib aytganlar bu. Kimiki zulm qilinsa unga va sabr qilsa, Alloh uni albatta aziz qiladi degan qasam ichib.